5 yutuq коробка holatida ikki qavatli podvalli uchastkamiz sotiladi, azizlar. Hozir birma-bir обзор ni qilib beramiz. Lokatsiya, azizlar, mana bu qo'shnimiz Oasis gostinitsasi угловой joylashgan. Xo'p, размер lari, yer размер lari 20 ga 35 yutuq. Ikki qavatli, yarmisi podval, azizlar. Narxi 139 900 va albatta kichkina зазор chasi bor, azizlar. Xo'p, azizlar, mana birinchi qavatimizda. Ketdik, endi yuqorigi qavatni ko'ramiz. Xo'p, azizlar, ikkinchi qavatimizda ham xuddi shunaqa. To'rtta yashash xonasi. Har bir xonamizda bittadan санузел i bor, azizlar. Va mana bu yer katta hovli, azizlar. Va balkon ham bor, azizlar. Kelinglar, ko'rib chiqamiz. Lokatsiyasi, azizlar, mana Osiyo universitetimiz, sud binosi, avtovokzal, Turkiston davomimizga mana shu ko'cha bilan 200 metr kirib, Oasis gostinitsani yonboshida joylashgan. Savdo qilinglar, всех от души уважаю. Петя. Премиум номер 1.